Velosipedimizni haybatini ko'ring, aka. Buni o'zidan ham цвет i chiroyli. Vinora brendidan premium velosiped. Ramasi alyumin, oldi amortizatorli. Gavdasi katta velosiped, xudo xohlasa, bo'yi 170, 180 odamlar bemalol minadi, kichkina bo'lib qolmaydi. Xo'p, oldi amortizatorli, xo'p, vilkasi ham alyumin, generatorli, спица lari нержавейка, diskalari ikki qavatli, покрышка lari Schwalbe Marazon Plus. 3 qavatli покрышка bo'ladi. Farlari Trelock, generatorli. Тормозной sistemasi Magura, гидравлический. Xo'p, oyog'ida ham, ручной qo'lda ham tormoz bo'ladi. Egarlari, bagajlari to'rtta oyoqli, baquvvatdan, qulf kalitlari bor. Yettita скорость i bor, apparati Yaponiyaniki, pedallari Geneya. Xo'p, maza qilib minadigan velosiped. Kimga yoqqan bo'lsa, aloqaga chiqinglar, chiroyli narxlarda qilib beramiz. Chuvstvelo bir qadam oldinda.